Kapyo sujbi yoki taqdir nayzasi deya Kristian, ya'ni nasroniylik dini tarixida o'ziga xos o'rin tutgan. Ushbu nayzaning yana bir nomi Longin nayzasidir. U dindorlar ichida ham, oddiy xalq orasida ham muqaddas hisoblangan. Iso Masihni xoshga qoqib, qatl etish buyurilganidan keyin uni tirik yoki o'likligini bilish maqsadida Rim askari Longinga uni teshkir deyishadi. Longin qo'lidagi nayzani Iso Masihning qovurg'asi tagiga sanchadi. Aytishlariga qaraganda Longin so'qir bo'lgan. Isoning tanasidan chiqqan qon birinchi bo'lib Longinning ko'ziga sachraydi va ilk mo'jiza shunda boshlanadi. Longinning ko'zi ochiladi va u Kristian dinini qabul qiladi. Keyinchalik esa cherkovda rohiblik qiladi. Xullas, nayza tarixiga qaytamiz. Ushbu davrda yozuvlar, ya'ni solnomalar juda kam bo'lgan. Shuni o'z o'rnida aytib o'tish kerakki, Longin so'zi grekchadan tarjima qilinganda nayza ma'nosini beradi. Taqdir nayzasi afsonasiga ko'ra, Longin sharqqa sayohat uyushtiradi, ya'ni hozirgi Armaniston tomonga yo'l oladi. Ammo u yo'lda Rim askarlari tomonidan qo'lga olinib, qiynoqqa solinadi va qatl etiladi. Ushbu davrda Rim askarlari ikki xil nayza ishlatgan. Birinchisi Kyum deb nomlanib, u juda uzun tig'ga ega bo'lgan. Ikkinchisi esa Gasta deb atalgan va u afsonadagi Longin nayzasiga o'xshab boradi. Longinning o'limidan so'ng nayza 200 yil davomida tarixdan yo'qoladi. 200 yildan keyin esa u hozirgi Shvetsiya hududida xizmat qilgan Rim askari Mavriki qo'lida paydo bo'ladi. Mavriki Misrlik nasroniy askarlar qo'mondoni edi. U imperator Maximilian zulmiga qarshi kurashadi, ya'ni Rim xudolariga qurbonlik keltirishdan bosh tortadi. Tarixdan ma'lumki, nayza o'z sohibiga cheksiz qudrat ato etgan, ammo shu bilan birgalikda uni jazolagan ham. Mavriki vafot etgandan 20 yildan so'ng nayza Rim generali Konstantin qo'liga o'tadi. So'ngra u kichik Osiyoga yurish qilib, Konstantinopolga asos soladi. Konstantindan keyin nayza yana izsiz yo'qoladi va endi u 8-chi asr oxiriga kelib, franklar qiroli Buyuk Karl qo'lida paydo bo'ladi. Solnomachilarning yozishiga qaraganda Karl Quddusga yurish qilganda nayza uning qo'lida bo'lgan va 47-ta yengib bo'lmas jangda Longin nayzasi yordamida g'olib bo'lgan. Karlning o'limidan so'ng nayza 10-chi asr boshlarida Germaniyada paydo bo'ladi va qirol Atin 3 davrigacha avloddan avlodga meros sifatida o'tib keladi. Birinchi Salb yurishlari davrida nasroniy askarlar Antiochiyani zabt etishadi. Ular orasidagi Varfolomey shu yerdagi cherkov bosag'asi tagida taqdir nayzasi borligini, bu unga tushida ayon bo'lganini aytadi va afsonaviy nayza yana tarix bitiklarida paydo bo'ladi. 1155 yil taxtga o'tirgan Friedrich Barbarossa ham nayza sohiblaridan biri hisoblanadi. U 1189 yil 3-chi Salb yurishlarida qatnashishga rozi bo'ladi va noma'lum sabablarga ko'ra vafot etadi. 1492 yil Kristofor Kolumb Amerikani kashf etadi. Xuddi shu yili nayza yana paydo bo'ladi. Endi u Vatikanda Rim papasining Innokenti 8 qo'lida paydo bo'ladi. Hozirgacha Vatikan ma'muriyati nayzani suratga olishga ruxsat bermagan va uni ko'rsatmagan ham. Manbalarda yozilishicha uni 18-chi asrda Yevropalik bir rassom ko'rishga muvaffaq bo'lgan va uni eslab qolganicha qog'ozga ko'chirgan. Aynan uning nusxasi bugungi kungacha Vatikanda saqlanadi. Nayza esa o'z tarix yo'lida davom etgan. 1912 yil Venadagi Schatzkammer muzeyida bo'lgan Adolf Gitler Longin nayzasiga naqd 17 daqiqa tikilib turgan. U nimalarni his qilganini va nimalarni rejalashtirganini esa insoniyat hanuzgacha unutgan yo'q. Unutmaydi ham. 1933 yil hukumat tepasiga kelgan Gitler 1938 yil Schatzkammer muzeyidagi nayzani qo'lga kiritadi. Unga Schatzkammer muzeyi mukofot sifatida nayzani taqdim etadi. Nayza nemis armiyasining maxfiy laboratoriyalaridan biri Nyurnbergda saqlangan. Ikkinchi jahon urushidan keyin u rasman Venaga qaytarilgan. Umuman hozirgi kunda afsonaviy taqdir nayzasi yer yuzida 4 ta. Birinchisi Venada Schatzkammer muzeyida, ikkinchisi Polshada Krakov g'aznaxonasida, 3-chisi Vatikanda, 4-chisi esa Armanistonda Gigard cherkovida saqlanadi. Ularning qaysi birining haqiqiyligini mutaxassislar har xil fikrda izohlashadi. Ularning aksariyat qismi Venadagisi haqiqiysi desa, ayrimlari Vatikandagisini haqiqiy deyishadi.
Krakovdagi va Armanistondagi nayzalar ham bunday fikrlardan mustasno emas.